hurmatsizlikka chidab yuradigan erkak o'zini asta-sekin yemiradi. U har safar sukut saqlaganida o'z kuchining bir bo'lagini boy beradi. Hurmat so'rab olinmaydi. U mavjudlik bilan, intizom bilan erkakning o'zini qanday tutishi bilan qo'lga kiritiladi. Qat'iy tur. Kam gapir, amallaringni inkor etib bo'lmas darajaga keltir. Chunki egilishni rad etgan erkak doimo boshqalardan yuqorida turadi. She'r bo'kligini izohlab bermaydi. U dunyoga uni his qildiradi. Chin erkak ma'qullanish ortidan quvmaydi. U ma'qullashni o'ziga bo'ysundiradi. Sen chegara chizganingda olam uni kesib o'tmaslikni o'rganadi. Sen o'z me'yorlaringni mustahkam tutganingda dunyo ularga moslashib o'z darajasini yetkazishni o'rganadi. Shuning uchun qadr-qimmatingni xuddi saltanatni asragandek asra. O'zingni podshohdek e'zozlab va ular hurmat kuchlilarning tili ekanini